Shuning komissari O'zbekiston professional futbol ligasi vakili Sardor Qudratullayev. Arslon Murodomonov, zarba, gol! 2-1, qadrli do'stlar, Arslon Murodomonovni nimaga men maqtadim birinchi bo'limda. Mana ko'rib qo'ying uni. Arslon Murodomonov o'zining eng yaxshi o'yinlaridan birini bugun o'tkazyapti. Oldingi o'yinlarda ham bejizga maqtamadik. 3-chi golini urdi, qoyil. Ajoyib zarba. 2-3 o'yinda Arslon Murodomonovning o'yinini shaxsan o'zim oxirigacha kuzatdim. Qarang, qanday chiroyli zarba, Ignatiy Nesterov qaytara olmadi. Juda ham mukammal. Ikkala tomonga qarab oldi va darvoza tomon zarba beryapti.